Shomurovdan gol, Katanesning debyuti olmasa chiqdi. PSG'ning bu Berniga super to'p urar oladigan bo'ldi. Moratti Mourinho Scudetto'ni yutishni istamoqda. Azmun kelasi yozda Roma'ga o'tishi mumkin. Assalomu alaykum. Millionlar o'yinining ichki va tashqi tomonidagi bor gaplar bilan eng birinchilardan futbol olaman. Tezkor futbol darasidan chetda qolmang. Endi biz Telegram'da kanalga o'tish yo'lagi ofitsialni turibdi. O'rtoqlik uchrashuvi. Himoyachilarning xatosi Shomurodovdan gol, Katanesning debyuti omadsiz chiqdi. Shvetsiya O'zbekiston terma jamoasi o'rtasidagi xalqaro o'rtoqlik uchrashuvi yakuniga yetdi. Mazkur bahsda Sirishu Katanes shogirdlari 1-2 hisobida imkoniyatni boy berdi. Uchrashuvda maydon egalari tezkor gol kiritishga erishdi. Qanotda uzatilgan to'pni Abdulla Abdullayev o'z darvozasiga joylab qo'ydi. Bellashuvning 36-daqiqasida himoyachilarimiz xatosidan so'ng Talen oraliqdagi farqni yana bittaga oshirdi. 71-daqiqada termamiz hisobini qisqartirdi. Farruh Saidiyevning ajoyib uzatmasini Shomurodov gol bilan yakunlab qo'ydi. Shu tariqa bas so'ngiga qadar hisob o'zgarmay qoldi. 1-2. Futbol jozibasi davom etadi. APL shiddati, La Liga qudrati, A Seriyaning kutilmagan bahslari. Millionlar o'yinni tomosha qilib pul ishlang. Kompaniyaga shunday kommentariyada yangi ro'yxatdan o'tganlar uchun 100% bonuslar taqdim etiladi. PSG Mbappe o'rniga super to'p urar oladigan bo'ldi. Yozgi transfer vaqtida Kylian Mbappeni Realga transfer qilishni ko'nmagan PSG rahbariyati agar mavsum oxirigacha hujumchini yangi shartnomaga ko'ndira olmasa, o'rniga boshqa to'p urarni olishni rejalashtirgan. Ma'lumotlarga qaraganda, Parijliklar Mbappe ketadigan bo'lsa, o'rniga Borussiyadan Erling Haalandni olib keladi. PSG avval ham norvegiyalik futbolchi o'z safiga chorlagan edi, biroq Haaland Fransiya chempionati o'ynashni istamadi. Lionel Messining PSG'ga o'tishi vaziyatni o'zgartirishi mumkin. Gerçi Parijliklar moliyaviy imkoniyati boshqa klublardan ancha yuqori bo'lsa-da, Haalandni sotib olish oson bo'lmaydi. Chunki norvegiyalik futbolchi ham xuddi Kylian Mbappe singari Realda to'p tepishni orzu qiladi. Qirollik klubi esa kelasi yozda Mbappe erkinligiga sotib qo'lga kiritib, Erling Haaland uchun xarajat qilishga tayyorligini bildirgan. Moratti Mourinho Scudetto'dan yutishni istamoqda. Interning sobiq egasi Massimo Moratti ushbu mavsumda Roma'da ish boshlagan Jose Mourinho haqida gapirdi. Jose uchun xursandman. Bu uning va Roma muxlislari uchun katta imkoniyatdir. Mourinho ishonchli ko'rinmoqda. U barchani xursand qilishi mumkin. Jose bunga qodir. U doimgidek g'alabalarga erishishni istamoqda. Xursand va quvvat to'la. U birdaniga jamoasini A seriyada g'oliblik uchun kurashadi deb ayta olmaydi. Bu ish qiyinligini barcha tushunib turibdi. Menimcha u ushbu mavsum 3 yoki 4-chi o'lim bilan kifoyalansa kerak. Inter men yoqada, biroq Roma bu haqida gapirmayman. Mourinho'ning qaytishi A seriya uchun qiziqarli voqealik bo'ldi, dedi Moratti. Azmun kelasi yozda Roma'ga o'tishi mumkin. Ushbu mavsum Zenit'da qolishi ma'qul ko'rgan Sardar Azmun uchun top klublardan takliflar tushishda davom etmoqda. Aikora dello Sport xabariga ko'ra, kelasi yil yozda shartnomasi yakunlangan eronlik forward Roma'da erkin agent sifatida o'tishi mumkin. Uning o'yinlari Rimliklar bosh murabbiy Jose Mourinho'ga ma'qul kelgan. Mutaxassis Azmunni Tottenhamga olib o'tishni ham harakat qilib ko'rgandi. Transfermarkt portali 26 yoshli futbolchini 25 million evroga baholagan. Biz bilan ketgan vaqtingizga rozi bo'lasiz. Siz eng yaxshisiga loyiqsiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Futbol olami yana qaytadi.